24500 dollarga BYD Champion elektromobil borligini bilasizmi? Videoni oxirigacha ko'ringlar, hozir hammasini tushuntirib beraman. 24500 dollarga BYD Champion eng full varianti 600 km. BYD Seagull eng full varianti 12500 dollar. Bizda ko'pchilikka o'xshab, hozirgi kundagi blogerlarga o'xshab, mashinani sip narxini aytib, hammani salonga kelinglar, bunaq qilinglar, bunaq qilinglar deb sizlarni aldab chaqirib olmaymiz. Sizlarga faqatgina konkretni narxlarni aytib o'tamiz. 24500 dollarlik Champion bu aslida mashinaning sip Toshkent narxi hisoblanadi. Ya'ni mashina tamojnigacha yetib keladi, mashinani hamma rastamoshka xarajatlarini to'laganingizdan keyin bu sizga sal qimmatroqqa aylanadi. Ya'ni 24500 o'zini narxi bo'lsa, agarda tayyor shunda nomingizni chiqarib beringlar desangiz, 28500 ga sizning nomingizga mana shu mashinani chiqarib beramiz. Agarda yo'q, o'zim rastamoshka qo'llaman arzonroqga deydigan bo'lsangiz, bemalol o'sha sip Toshkentda turgan mashinani 24500 ga sizning nomingizga o'tkazib beramiz. BYD Seagull ham xuddi shunaqa, 12500 dollar mashinani sip Toshkent narxi, ustiga rastamoshkasini qilib, naqd pulini beraman, menga qilib beringlar bir kunda desangiz, 14800 dollarga mashinani sizning nomingizga bir kunda chiqarib beramiz. Agarda rastamoshkasini o'zim qilaman deydigan bo'lsangiz, 12500 dollar puliz bilan keling, mana shu mashinani sizning nomingizga o'tkazib beramiz, o'zingiz rastamoshka qilib olasiz. Undan tashqari bizda sip Toshkent mashinalaridan mana bu elektromobilimiz ham mavjud, Kia X3 Pro. Bu mashinaning narxi 21000 dollar sip Toshkent. Ya'ni sip Toshkentga siz bu mashinani 21000 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Agarda rastamoshkasi bilan olaman deydigan bo'lsangiz, 24800 dollarga mana shu mashinani egasiga aylanishingiz mumkin. Videoni o'tkazib yubormanglar, shoshmanglar, yana bitta narsa ko'rsatdim sizlarga. Bu narsa nima, bilasizmi? Biz konkurs o'tkazgan paytimizda, ya'ni Beijing U5 elektromobil yoki Jack mikroavtobusni rozigrish qilgan paytimizda aynan mana shu barabandan foydalanganmiz. Yaqin kunlarda bitta zo'r konkurs bo'ladi. Keling, o'sha konkursni shartlari bilan sizni tanishtirib o'taman. Hozir bizda shunaqangi konkurs bor, ya'ni BAV mikroavtobusni xarid qilgan har bitta mijoz konkurs ishtirokchisiga aylanadi. Hamda mana shu mikroavtobus xarid qilganlar orasidan bitta omadli mijoz o'ziga Jack M3 mikroavtobusini mutlaqo tekinga yutib olishi mumkin. Hamma biladi, bizni oldingi konkurslarimizga qarab biz hammasini 100% halol hamda chestni qilib o'tkazamiz. Hammani ko'z oldida bo'ladi konkurs, ya'ni baraban aylanishi, ichiga raqamlar solinishi, hammasi ko'z oldingizda bo'ladi, hech qanaqa yolg'on aralashmaydi. Xo'p, bu mashinani xarid qilsangiz bo'ladi, qanaqa usullar bilan? Buni ham sip Toshkent qilib olsangiz bo'ladi, ham tayyor rastamoshkasi bilan ham olsangiz bo'ladi. Qisqasi, bizning avtosalonga kelsangiz, sizga chiroyli narxlarda elektromobil, mikroavtobus yoki boshqa turdagi avtomobilni ham qilib beramiz. Faqatgina bizga tashrif buyuring yoki bizning raqamlarga telefon qilib batafsilroq ma'lumot olishingiz mumkin. China Motors da qoling, China Motors xalq tanlovi.